Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. YouTube ishqibozlari, chorva, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga yakshanba 2025-yil 9-mart. Biz video syomkalarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'onsoy qishlog'ida Fayzul akamiz qo'y fermalardamiz. Fayzul akamizga yangi partiya qo'zi qo'chqorlar kelibdi. Bu qo'ylar haqida bor ma'lumot Fayzul akamiz o'zlaridan berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa bittadan dirsillatib layklarni bosib qo'yasizlar. Bormi, Fayzul aka? Abdulla aka, mazangiz yaxshimi, kelyapsizmi? Olib kelib oldingiz qo'ylarni. Xudo xohlasa, olib kelib oldik. Nechta, Fayzul aka, birinchi partiyaga? Bu yerda 10 ta. 10 ta. 10 ta barra qo'zi. Barra qo'zilar. Пачка qo'zi. Qo'chqormi hammasi, Fayzul aka? Hammasi qo'chqor. Ha, barralar удар lardan ketdi Fayzul akamizga. Bo'ylar ne chiqadi, Fayzul aka? Bo'ylar 70, 75, 70 плюс минус olishaveradi. 70 плюс минус ga olishaveradi. Yosh oylik qanaqa? Yosh oyligi 5 oylik. 5 oylik u yoq bu yoq atrofi. 5 oylik atrofi. Barrani boq, maza qilib yuraman degan obunachilarga bir пачка 10 dona. Birinchi kashtandan ko'rsatib yo'lni o'zi. Hammasi bir bo'rtlari kelishgan. Oldiga yetib parol qo'ylar. Yeb icharlari qanaqa, Fayzul aka? Yeb ichadilar, bir hafta garantiyasi bor. Yeb ichari sinovdan o'tgan qo'ylar. Bir hafta sinab olishaveradi. Bemalol sinov olishadi. Yeganidan, ichganidan, yegan ichgan zo'rlig'idan shuncha olib qo'yapti jonivorlar. Haqiqat. Nechi puldan, Fayzul aka, bir joyga? Bir joygami? Bir joyga 10 tasini buzmay olaman deganga akachatini aytaman. 3 million 31 emas, 2 million 800 mingdan bo'lish, undan kamiga lekin bera olmaysiz. 10 tasi bir joyga bo'lsa. 10 tasi bir joyga 2 million 800 dan. Ichidan misol uchun mana bunaqalarni terib olaman deyish yoqamsa, kami 4 ta bo'lsa, 5 tasini olish yoqamsa 3 milliondan yoqqan 5 ta kami. 5 tasini olishaveradi. 3 milliondan. 3 million. Bor, bor aka. Доставка lar qayoqcha? 2 million 800 ming so'mdan. Toshkentgacha доставка lar. Toshkentgacha. Доставка lar Toshkentgacha, yepchalarga bir hafta garantiyalar bor. Ekranda nomerlarga aloqa chiqib ko'rasizlar. Keyingi partiyalar bor, Fayzul aka? Hozir endi ular tayyor bo'lyapti. Qanaqasidan kerak bo'lsa telefon qilib Telefon qilishaveradi. 3,5 million, 34, 33, qanaqasidan qo'y bo'lsa, qo'y kerak bo'lsa telefon qilsin, ishlar bitadi. Haqiqat.